Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, tomoshabinlar. Mana bugun Andijon viloyati Xo'ja Obod hayvon bozoriga tashrif buyurdik. Hurmatli obunachilar, faqat sotilgan narxlar bir qator avzor qilamiz qo'ldan kelgancha. Video davomida like bosib, obuna bo'lib, kommentariya qoldirib qo'yinglar. Hammalarga rahmat, qani bo'lsa ketdik. Qorayapti mana. Havolar yaxshi, o'rtacha bo'ladi. Sovuq emas, issiq emas. Qorayapti xolos. Dollar kursimiz 100 dollarimiz 1,245,000 deb ko'rsatyapti hozirgi moment. Qani bo'lsa ketdi obunachilar. Qo'ldan kelgancha obzor qilamiz. Otish etdi. 6,700 kishini qoldi. Aka qancha bo'ldi? O, brat. Nech pul oldi? 9000. 2000mi? Yo, bo'lmasa. Ha, narada 19,5 ekan dedim, ikkitasi. Nech pul oldi, brat? 6,800. Bu yana bola qo'llar nech puldan aka? Qaysi? Bu. Oldi, 2,5. 2000mi? Mana mi? 4000, 2000, 4000. Nech puldan dedingiz? 4,5 million. 4,5 million yana bola qo'ylar olibdi akalarimiz. Bolalari sog'liq ekan. Buni bolasi bu shekilli, bunisi bu shekilli. Bir xil ekan, tashqi. Mana yana bola qo'ylar, yangi tug'ilganlardan. Nech pulga tushdi? 2,300. Bolasi qanaqa? Sog'liq ekan obunachi. Qanchadan bo'ldi aka? Aka qanchadan bo'ldi? 71,5, 62. 6,200,000, 7,100,000. Kichkina ko'chatni ovozlar mana. Katta ovozlar bilmay qoldik. Aka qancha bo'ldi bu ovoz? 11,5 million bo'ldi. 4,5 million. 4,5 millionga qo'chqar olib chiqdi akalarimiz. Qor yog'yapti obunachilar. Nech pul oldi? 6 million. Novos. Qancha bo'ldi aka? 6 million. Bu ham 6 million bo'libdi. Soat millarini 8,5 ko'rsatyapti. Xo'jaobod hayvon bozorida mana obzor qilgani keldik. Qancha bo'ldi aka? 7,5 millionga. Bo'g'ozmikin? Nech pul oldi aka? 15,5 million. Yana bola, bolasi novos ekan-a? 15,5. Nech pul oldi ikkosi aka? 13 millionga novos. Mana novosda 13 millionga. Zo'r olish. Ko'rayapman, meni qo'chqar dadil olibdi. Mana orqada. Chalpov. Qancha bo'ldi aka? Ko'rinmay qoldi. Qochib ketib qoldi. Aka qancha bo'ldi? 15,150. Novos olib chiqib ketyapti akalarimiz. Yana bo'lami aka bular? Bu nech pul oldi aka? 7,5 million. Bo'g'ozmi? 7,5 millionga bo'g'oz mana sigir olib chiqib ketyapti. Novos nech pul oldi? Aka nech pul oldi? 18 million 200 olibdi shu novos. Baqirib baqirib so'rab yubordi. Nech pul oldi aka bu? 9,5 million. Aka qancha bo'ldi? Nech pul? 8. Hunajin nech pul oldi aka? 5,5? 5,5 millionga olib chiqib ketyapti hunajin. Zo'r olibdi hozir. Aka qanchaga tushdi? 48. 4,800,000 kichkina hunajin. Aka uchosi nech pul oldi uchosi? Haydovchi akalarimiz aka. Qancha tushdi aka? 49. 4,900,000 novos. Qanchaga tushdi aka? 21 million 100. 2 tomoni oq novos. Aka nech pul oldi bu? Qanchaga? Sotilmabdi. Narxini bilishmaydi ekan. Qaytarib oldi. Bu novos kelyapti yana bitta kattaroqdan.
2 kişi eplab kelyaptikan zo'rqa dedi. Aka qancha bo'ldi? 17600 novoz. Ko'rmas aka. Jibir-jibir foyda bermaydi dedi. Nech pul oldi aka? Qancha? 9600. Bo'g'ozmi? Qisir 9600 ekan, qisir ekan. Qo'l aka? 10 million. 10 million bo'lib. Harakat qilyapman aka, harakat qilyapman. Bo'ldi. 10 million bo'pti, 10 million. Qancha bo'ldi? 50. Haydo chakamiz olib chiqib ketdi. Qo'chqar nechi kilo chiqdi aka? Indamadi. Qarab-qarab qo'ydi, indamadi akalar. Bilmadim aka. Nechi pul oldi akalar? Sotilmadimi? Sotilmadi xunajilar. Bu akalar qanchadan bo'lib ketdi bular? 3 million 100 mingdan qo'chqarlar. Ha, 3 million 100 olib chiqib ketyapsan qo'chqarlar. O, novosta zo'r boplatdi. Salomalar. Nech pul oldi aka? 10 million. Hay, 10 million 700. Novos qancha bo'ldi aka? 11 million 300. Nech pul oldi aka novos? O, tog'a nech pul oldi? 12 millionga novos. Bu chorqadagi, u ham mana qilsa kerak. Nech pul oldi aka yana bola? Sirasi bormaydi, 12. 12 million yana bola sigirlar. Ba'da ifomasidan bir yo'li. Qancha bo'pti? 8. 8 million 700 ga unajini olib ketadi. Shaqiq. Qancha ketyapti? Ha, qancha tushdi aka? 9 million 700 ga novoz. Padirat kelib qolsa ham qiyinda. Qaysi birini so'rashga ulgurmay qolamiz. Bu barat qo'chqarlar ekan. Nech pul oldi aka? 6.5 2.5mi? Narigi soliq shekilli. Ha, buni qo'chqan narigi soliq ekan 6.5 million bo'pti 2.5. Novos olib chiqyapti. Qancha bo'ldi aka? 15.5 million. 15.5 million obunachilar ikkita novos. Bunu 200 oldu obunachilar. Aka qancha bo'ldi bu? 8. 8 million. Yana bola qancha bo'ldi akalar? Qancha bo'ldi tog'a bu yana bola? Qancha? Sotmadi. Sotilmabdi. Sotilmabdi, sotilmabdi. Novos qancha bo'ldi aka? 2.5mi? 23 millionga 2 ta novos, mana ikkinchisi. Nech pul? 15.5 millionga tushdimi? Bolasi xunajimmi? Yo'q, 15.5 millionga ona bola. Zo'r opti. Ona bola deb qo'yapmiz, yana bola deb qo'yapmiz. Uzr, ona bola deganim uchun. Yana hali negativ yozib turmanglar, adashib ketyapmiz-da. Yana bola sigirlash 15 millionga tushibdi. Zo'r opti. Bozorni besin dedi. Barakasini besin. Mana qo'llar ham yog'yapti, butunlar. Hurmatli obunachilar, 500 ta like qo'yinglar shu videoga. Keyingi shanba ham chiqamiz, undan ham chiroyliroq qilib olamiz. Videolarni tagiga like bosib, kommentariya qoldirib qo'yinglar. Bitta kommentariya 10 ta rekomendatsiyaga chiqaradi obunachilar. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz yana. Aka qancha tushdi? 7 million 100 tushib bor ekan. Aka nechi kilo chiqdi bu qo'chqa? 83. Qanchaga oldinglar? 47 dan. 47 mingdan qo'chqar topdi, 83 ga tushibdi. Hey, 83 kilo bo'pti obunachilar qo'chqar. Bu qancha bo'ldi aka? Bilmaymiz aka. Qancha tushdi aka? 16. 16 millionga tushibdi. Bu uka turganda biz joyda. Asa yugurib yotdi, tasata, dedi.
Qanchaga tushdi aka? 12.5. Bolasi qunajimmi? Bolasi qunajimniki 12.5 millionga tushdi. Yaxshi baqibdi lekin. Qancha tushdi aka? Novos qancha bo'ldi aka? 12 millionga novos sotib chiqyapti aka. Nech pul oldi bu kichkina? 4 million 100 ga xunajim. Aka nech puldan bo'ldi? Aka qancha bo'ldi? Sotilmadi. Hozir ichkari kirib katta nov qo'chqanlarni olamiz. Eng qimmatlari nech pul ekan? O, mana bor ekan, gigant gigantlar dedi. Qancha tushdi aka? 10 million 200 ming bo'pti buni ovozimiz. O, otsinga tutdi. Nech pul oldi aka? 8 million 800 xunajin. Qancha bo'ldi xunajin aka? 6.5. 6.5 millionga xunajin olib chiqib ketyapman. Ketur. Nech pul oldi aka? 6 million 400 dan tushdimi? 6 million 300 dan. Novosmi bular? Novos aka 6 million 300 dan tushdi. Ko'chat novoslar mana. Qator qo'ylar narxini nima qilib kelgacha, obunachilar. Mana qo'ylar, qo'ylar. Mana qo'chqanlarim bular. Nech pul ekan bu qo'ylarimiz akalar? Qo'chqarmi bular? Soliqmi? Soliq qo'ylar 6 million so'mdan ekan, soliq qo'ylar. Qancha qilishni bermadingiz? Qilmadim hali. Qo'chqanlar kattalar. Va nech puldan ekan bu qo'chqanlar, tog'a? Qancha qilishni bermadingiz? 4.5. 5.5 million so'm kam bor ekan. 4.5 ga berilmadi. Mana qo'chqanlar. Salomikum bular. Qo'chqar ekan. Qo'chqanlar nech puldan ekan aka? 5 milliondan kam bor ekan. Mana nech pul qilishdi aka uni chekadagini? 4.5 bermadingizmi? 4.5 million qilishdi, bermadi. Qo'shilsa bera olar ekan. Qancha bo'ldi aka? 7. 7 million. Novos qancha bo'ldi novos? Ho, brat, novos. 12.5 million bo'ldi. 12.5 million? 12.5 millionga novos qimmat emasmi? Aka qancha bo'ldi? 9 ekan. 9 million bo'pti. 4.5dan xunajinlar. Yosh yosh xunajinlar. Aka yana bola qancha bo'ldi? 16 millionga sotmadi. 16 millionga sotilmadimi? Telefon nomlarini qoldirib yuboramizmi? 90li. 90li? 770. 770. 9903. 9903. Qancha qilishdi? 15 litr suti bor. 16 ga bermadim. 16 ga bermadingiz, qo'shilsa berasiz. 15 litr suti bor ekan, obunachilar aloqaga chiqa olasiz akamizga. 4 ta tuqqan ekan. Bolasi xunajin. Qancha tushdi aka? 10 million 300. 10 million 300. Suti bilan ha? Qancha litr suti bor ekan? 10 litr oshiroq suti bor ekan. Qanchaga tushdi aka? 11 million 800. 11 million 800. Shved novosmi? Bu tosh buqani qaranglar, tosh qurmajim bular. Nech pul oldi? 5 million 300ga. Qurmajin aka. Kichkinagina, qorni katta ekan. Qancha tushdi akalar? Aka qancha tushdi? 9 million 9 million 600 ikkita xunajin. 9 million 600 ikkita. Voy, bu novos qancha bo'ldi aka? 15 million bo'ldi. To'liq ekan, baqaloq bo'ldi. Qo'sh. Bu bilan oldingdagimi? Ha, bu bilan 21 million 800. Mana va. Bu bilan bu 21 million 800 bo'ldi.
10 milyon 440. Yine bola sigirlar. Qancha bo'ldi aka? Bu bekarga bo'ldi. Bekarga nech pul? Ha, bekarga qaytarib ketyapti ekan. Qancha bo'ldi aka bu? 15 million bu. To'liq ekan-da. Sizga ko'rinmayapti, baxshdan olishdi, baxt bo'ldi. Qancha olib ketdi aka bu? 4 million 600 kishkina xonajini olib chiqib ketyapti akalar. Qancha tushdi akalar? Qanchaga tushdi? 13 million 200. Mana bola sigir qancha bo'ldi aka? 10 million bo'ldi aka. Bolasi qanaqa? Xonaji 10 ta. 10 ta suti bor, 10 million bo'ldi. Qancha bo'ldi bo'g'ozmi bu? 14 ga bermadik, bo'g'oz aka 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz aka 14 million ga bermaydi. Aka qanchadan tushibdi? Haydo takalarimiz tushib ketyapti. Narxini bilmaydi ekan. Qanchaga bo'ldi aka? 11.5 million ga bo'g'oz. Hurmatli obunachilar, zaryadkamiz tashib olishiga oz qolyapti, 3% qolibdi. Qo'ldan kelgancha sizlarga obzor qildik. Hayvon narxlarini muqotaslarga ko'rsatdik, hurmatli obunachilar. Hammalarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha nasib bo'lsa, ertaga Qo'rg'on tepa hayvon bozoridan video obzor qilamiz. Borilarga shukr. Bitta novosimiz kelyapti, shuni bitta obzor qilib qo'yaylik sizlar uchun. Aka qancha bo'ldi? 16 million 200 ga novos mana. Hurmatli obunachilar, hammalarga rahmat. Borilarga shukr. Keyingi videolarda ko'rishguncha.